siz mana shu suvni ichar ekansiz, buning ichida zaharli modda yo'qmi deb o'ylab ko'ring. Mana shu idish tozami deb o'ylab ko'rasiz. Va agar siz ishonchni o'zingizni ishonchingizni bersangiz, siz bitta qarmoqqa tutilasiz. Sizdan foydalanadigan qarmoqlar sizga tashlanadi. Siz pulingizni qarmoqqa solib qo'yasiz, joningizni qarmoqqa solib qo'yasiz, farzandingizni ishonib topshirib qarmoqqa solib qo'yasiz. Qarang, buning ichida zahar bormi yo'qmi, hatto bilmayman, lekin men qarmoqqa tushib qoldim. Ishonch qarmoqiga. Ishonish va ishonchsizlik, sadoqat, vafo hammasi. His tuyg'u, faqat aniqlik, aniqlik, aniqlik ishonchni shakllantiradi. Aniqlik esa 1, 2, 3, 4 degan aniq raqamlardir. 1 bu toza sertifikati bor. 2 suv sertifikatlangan, hozir quyilgan muhri bor. 3 mana shuni ichga sizda qonuniy haq-huquq bor. 4 o'sha odam sizga berishiga qonuniy haq-huquqi asosida bermoqda. Mana ishonch nima degan? Qolgan hammasi qarmoq va yolg'on.